assalomu alaykum hurmatli brifing ishtirokchilari prezidentimiz tomonidan bu yil ikkinchi marta tashkil etilayotgan tadbirkorlar bilan uchrashuv tadbirkorlarning o'z muammolarini fikrlarini bildirib samimiy tarzda suhbatlash iqtisodiyotimiz uchun yangi davrni boshlandi deb baralla aytishimiz mumkin o'tgan qisqa vaqt davomida valyuta liberallashuvi naqd pulsiz hisob kitoblar tizimini tartibga solinishi bir qancha davlatlar bilan savdo aloqalarini o'rnatilishi bundan tashqari xorijiy va mahalliy investorlar uchun yaratilgan bir qator imkoniyatlar tadbirkorlarning erkin faoliyat yuritishida va xorijiy investorlarning jalb etilishida sabab bo'ldi viloyatda tadbirkorlar murojaatlari bo'yicha maxsus shtab tashkil qilinib kelib tushgan sakkiz yuz qirq to'qqizta murojaatdan olti yuz qirq beshtasi ijobiy hal etildi haftaning har shanba kuni viloyat xalq qabulxonasi binosida viloyat hokimining tadbirkorlar bilan ochiq muloqoti bo'lib o'tmoqda bugungi kungacha o'tkazilgan uchrashuvlarda 753 yuz ellik uchta masalalar ko'tarilgan bulardan sakson sakkiz foizi ya'ni olti yuz oltmish uchtasi hal etilgan qolgan to'qsontasi o'rganish jarayonida bundan tashqari tadbirkorlik faoliyatini har tomonlama qo'llab quvvatlash bir qancha ustuvor vazifalar belgilanmoqda qaror va qonunlar ishlab chiqilmoqda yangi tizimlar yaratilmoqda byurokratik to'siqlar bartaraf etilmoqda ruxsatnoma va litsenziyalash belgilangan faoliyat turlari qisqartirilib tadbirkorlar faoliyatini amalga oshirish soddalashtirilmoqda bugungi kunda viloyatimizda 47226 ta tadbirkorlik subyektlari faoliyat ko'rsatmoqda o'tgan yilga nisbatan 3092 ta ko'paygan joriy yilning o'tgan davrida to'rt ming bir yuz to'rtta yangi tadbirkorlik subyektlari ish boshladi natijasida bir ming to'rt yuz sakson ikkita savdo va umum ovqatlanish bir ming uch yuz yetmish sakkizta xizmat ko'rsatish beshta qurilish o'n yettita qishloq xo'jaligi bir ming ikki yuz yigirma ikkita boshqa yo'nalishdagi korxonalar jami o'n ikki ming uch yuz o'n ikkita yangi ish o'rinlari yaratildi yil yakuniga qadar yana olti ming to'rt yuzga yaqin tadbirkorlik subyektlari tashkil etilib qariyb o'n bir mingga yetkaziladi o'tgan yilga nisbatan ikki ming olti yuz to'qson beshtaga ortadi o'tgan yilning mos davriga har bir ming kishiga o'n beshta tadbirkorlik subyekti to'g'ri kelgan bo'lsa bu yil o'sha ko'rsatkich o'n oltitaga oshganini ko'rishimiz mumkin joriy yilning birinchi yarim yilligida yalpi hududiy mahsulot hajmi qirq uch trillion so'mni tashkil etib yalpi hududiy mahsulotning qirq besh foizi kichik biznes vakillari tomonidan ishlab chiqarildi viloyatning jami eksport tarkibiga kichik biznesning ulushi yigirma besh foizga yetkazilganini ko'rishimiz mumkin tadbirkorlarni qo'llab quvvatlash ishlab chiqarilgan yangi turdagi mahsulotlarni ommaga tanitish yangi bozorlarni izlab topish bo'yicha har yili hududiy tarmoqlar aro sanoat yarmarkalari o'tkazilib kelmoqda jumladan joriy yilning to'rtinchi beshinchi avgust kunlari viloyatimizda tashkil etilgan sanoat yarmarkasida bir ming to'qqiz yuz o'ttiz ikkita mahalliy ishlab chiqaruvchilar faol ishtirok etib ularning ikki ming ikki yuz ellik to'rt turdagi sanoat mahsulotlari namoyish qilindi yarmarka yakuni bilan yirik tarmoq hamda hududiy korxonalar tomonidan qiymati besh yuz yigirma bir milliard so'mlik sakkiz yuz ellik to'qqizta shartnoma va to'qson to'qqiz milliard so'mga teng o'ttizta memorandum imzolandi